O'rta, yaxshimisan? Ke, Farq, yaxshimisan? Zaruriy iltimos bilan keldim. Xo'p, o'rta, qanaqa iltimos? Qisqasi, srochniy 200 dollar pul kerak. Onam banisadala. Oxirgi ishongan odamim sensan. O'rta, hozir yonimda pul yo'q. Kechga yaqin telefon qilib kelgan, biramazlarmiz. Bo'ldi, o'rta. Yaxshiyamsan borsan. Ishondim senga. Sen qanaqa odamsan o'zi? Kelib-kelib senga ishondimmi? Nimaga telefon qil deb o'zing telefoningni o'chirib qo'yding? Odam ustidan kulyapsanmi? O'zim uchun so'raganim yo'q-ku, onam uchun so'radim. Onam kasal. Sen ham oning bor-ku. Bo'ldi, o'rta, o'zingni bos. Men eshitdim. Telefonim o'chig'i sabab telefonni sotgandim. Pul topa olmaganimda. Mana sen so'ragan pul. Do'stni do'st ekanligin ishing tushsa bilarsan. Likey.